teşekkür. Hurmatli xonimlar ve janoblar, ushbu qadaqni shahrimizdagi tezlik 52 tushi uchun ko'taramiz. Radarlarimiz bor bo'lsin. Qanaqa bal deding? Aman kim? Hamkasblar radarchilar uchun bugun bal o'shtiryaptilar. Oo, mana joyim ekan-da. Ketdingmi? Aha. Dilovar Pardayevna, xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Siz radaringiz bularnikidan boshqachadi. Uzoqdan yomon uradi. Bugun siz ham radardek ochirib ketdingiz, singilcha. Rahmat. Orqadan yomon urasiz, ha? Amaki? A, kim? Qani? Oo, jiyan, ochilib ketibsan. Ko'ylagingiz ham yarashibdi. Davramizga xush kelibsiz. Bular? A, bo'ldi. O'zimiz tanishib olamiz. Marhamat, aylanib tur. İcazatingiz bilan o'n tarafga sekin nazar solasiz. Perivaldagi barcha radarlar shu kishiga tegishli. Kipkaga e'tibor bermay, pul bomba. Kamtar inson ekanlar. Bu taraf ficha fikalarni eshitgandirsiz. Cobalt, Nexi 3. Nafaqat eshitganman, balkim yaqinda to'ladim. Aha, mana ko'pchilik shofyorlar bizni gapirishadi. A, o'zlari belgilangan tezlikdan oshirishmasin, qonunga rioya qilsin, ham soliqlariga, ham cho'teklarga foyda bo'ladi. Axir aytishadi-ku, yuzda yursang bizga kayf bo'ladi. Shovqin, shovqin. Siz xavotir olmang, men o'zim chiqib qalqib kelaman. A, tanishsizmi? Nimaga kirmayman? Kiramanmi? Bitta chorrahada shuncha radar aka? Oddiy taksist bo'lsam, inson bo'lmi? Balqil yotdi. Kiramanmi? Tunmas. Okay, okay, bir daqiqaga. Maylimi? Nima muammo? Qanaqa radarga tushmasligim kerak? Aka, sizga bitta yo'lini aytaman. Men mana shu sizga. Men o'zim bularni hozir mazasin qochiraman. Rahmat aka. 7-chi radarimni Nurafshon ko'chaga qo'ydim. Qayeriga qo'ydingiz? Ketma-ket qo'ydim. Unisiga tushmasa, bunisiga albatta tushadi. Qayerga qo'ydim dedingiz? Quloqingiz qayerda edi? Tashqari deydi. Ayni vaqtida keldingiz. Bular tumanlar. Chilonzor tumani, Mirzo Ulug'bek hamda Sergeli. Bular hozir rohat kurugiga radar qo'yishni plan qilishmoqda. Tiqilib qoldi. Endi ko'p yegandan keyin tiqiladi odam. O'zingiz nima ish qilasiz? Antiradar sotaman. Nima? Necha bo'lib qoldinglar? Antiradar sotaman. O'g'ri, radaringizni hurmat qilishlar mumkin. Mana radarim bunaqa, mana radarim bunaqa. Mana radarim, mana radarim. Radaringizga antiradarim.